Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz. Biz bugun koreyski kimchi tayyorlab ko'rmoqchimiz. Buning uchun bizga pekinski karam kerak bo'ladi. Mana bu pekinski karam deb ataladi. Mana bizda hozir 3 dona karam. Eng avvalo biz qiladigan ishimiz karamlarimizni chekalarini tozalab olamiz. Birinchi qavatidagi listlarini olib tashlashimiz kerak. Chunki bu listlar ancha eskirib qolgan bo'ladi. Biz karamimizni barglarini tozalab oldik. Mana orqasini ham kesib, toza qilib tuzlashga tayyorlab oldik. Hozir endi biz karamlarimizni bo'lishimiz kerak. Juda ham yumshoq karam. O'zimizning oddiy karamdan anchagina farq qiladi. Mana endi o'rtasidan 2ga bo'lib olamiz. Oldin papalam bo'lamiz, keyin mana bu shaklda bo'lib olamiz. Hammasini hozir mana shunday qilib kesib olaman. Endi biz karamimizni bironta idishga joylab olamiz. Bizda mana paqir vidroga joylab olyapmiz. Tartib bilan chiroyli qilib joylab olamiz. Mana biz karamimizni joylab oldik. Endi ustidan sho'r suv quyishimiz kerak. Suvimiz hozir 1 litr suvga 4 qoshiq, mana 4 qoshiq tuz qo'shib, yaxshilab aralashtirib, karamimizni ko'nguncha quyib chiqamiz. Mana 2 litr suvimga ham 4 qoshiq tuz solib aralashtirib quydim. To'lmadi, yana mana shu tarzda to'lguncha davom ettiramiz. Mana suv bilan ko'mib oldik karamni. Suvimiz albatta sovuq suv. Hozir endi ustiga bironta narsa qo'yib, yaxshilab bostirib qo'yamiz. 2-3 kunda tuz yeb turadi. Keyin qolgan ishimizni davom ettiramiz. Mana aziz do'stlarimiz, biz 2 kun davomida karamlarimizni sho'r suvda ushlab turdik. Hozir suvini hammasini to'kib yuboramiz. Suvini to'kib, sovuq suvda yaxshilab yuvib tashlaymiz. Mana biz oxirgi karamimizni listini yuvib oldik yaxshilab. Hozir suvini siqib tashlashimiz kerak. Buni yuvishimizning sababi karamimiz juda ham sho'r. Tuzini ozroq yuvib yuboramiz va ozgina hidi bo'ladi bu karamni. Mana shu hidi ham chiqib ketadi yuvganingizda. Hozir mana biz hammasini yuvib tayyorlab oldik. Biz karamimizni yuvib tozalab oldik. Hozir karamga surtiladigan nachinkani tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga
qalampir kerak bo'ladi. Mana biz qalampirimizni maydalab oldik, mesorobkadan chiqarib 300 gram qalampir. Karamimiz 3 kilo idi. Hozir 2 ta katta chesnokni maydalab qo'shib yoramiz qalampirga. Qalampir bilan chesnokni yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana bizning karamlarimiz tayyor, suvlari oqib tayyor bo'lib qoldi. Hozir orasiga har bir listin orasiga tayyor qalampirimizni surtib chiqamiz. Bu juda ham achchiq. Kim achchiqni yaxshi ko'rsa tayyorlashi mumkin. Hozir albatta pechatga taqib olganingiz yaxshi, chunki qo'lingizga zarar tegmasligi kerak. Mana shu tarzda hamma joyiga qalampirimizni surtib chiqamiz. Buni men bir toshkentlik koreyanka opamizdan o'rganganman. Juda ham mazali tayyorlardi. Ana shu opani retsepti bo'yicha tayyorlab ko'ryapman. Juda ham achchiq. Mana biz hamma karamlarimizni qalampir bilan surtib chiqdik, oralariga yaxshilab. Hozir tuzlanib turgan idishiga qaytarib solamiz paqirimizga. Mana bizning qalampirimiz ozgina ortib qoldi. Bunga suv quyamiz. Idishingizga suv quyib yaxshilab aralashtirib tashlaymiz qalampirni. Mana karamimiz suvning ichida turibdi. Mana shu tarzda 2 kun iliqroq joyda saqlaymiz. Qopog'ini yopamiz, lekin oxirigacha yopilmaydi. Ozgina havo kirib turishi kerak va ora-orada mana shunday tarzda 2 kun davomida bosib qo'yishimiz kerak. Mana chiqib turgan joylarini suvning ichiga bosib mana shu tarzda qo'yamiz. Aziz do'stlar, biz kimchi karamimizni tayyorlab oldik. Achchiqqina bo'pti. Albatta siz ham uy sharoitida tayyorlab ko'ring. Buni yilning xohlagan faslida tayyorlasak bo'ladi. Chunki bu karamni topish oson, har doim bozorlarda sotadi, magazinlarda. Azizlar, ozgina mehnatingizni ayamang, ko'pchilikni xursand qilasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizni ko'rishda davom eting va like bosishni unutmang.